Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Molni qancha olasiz buyda? 70 kam bor. Tolasi urg'achi. Qancha suti bor? 6 litr suti bor. 6 litr suti bor ekan aka. 6 litr suti bor. Qancha so'rashdi aka? 60 so'rab. 60. 60 so'rashdi aka. Aka qancha olasiz? 75 deyapman. 75. Qanchanchi bolasi? 4. 4-chi bolasi. Bolasi urg'achi. Bolasi urg'achi. Bo'zakani sotuvdim. Hisobim chiqmayapti. Qancha suti bor aka? 7-8 bor. 7-8 bor. Aka tug'anlar Uchqo'rg'on mol bozori 25 fevral bo'lib qoldi aka. Bolasi urg'achi. Erkak. Erkak. Qanchada olasiz buni? 100 deyapman. 100. Qancha berishdi aka? Suti bor. 82 ga berdi. 82 ming so'm beribdi aka. 10 28 ga. Litr suti bor ekan. 27 ga 10. Yaxshi. Qancha dodat moldi? 70. Bo'z aka. Bo'z. Qanchanchisin tuvyapti to'sa? 4-chini. 4-chini tuvyapti aka. Qancha berishdi aka? Loy so'raychi loy. Aka qancha dodasiz uyda? 90 ming. Qancha so'rashdi aka? 75. Bolasi urg'achi-ku? Qanchanchi bolasi aka? 4-chi bolasi. 4-chi bolasi ekan. Kanalga qattal bo'lganlar qattal qo'yinglar. Onlar. Ya bo'z aka bu? Ha, bo'z bilmayman, xudo biladi. Qanchada o'tasiz aka? 40 kami bor deb o'tasiz. 40 ming kami bor ekan. Qancha berishdi aka? Meni toppa. 33 bergan o'xshaydi. 33 ming berdi deydi onlar. Ya shuni qanchada o'tasiz aka? 150 kami bor. 150. 150 ming kemi bor ekan tug'anlar. Bolasi urg'ach ekan. Ichida o'gizmi? Qanchanchi bolasi ham shu aka? 4-chi bolasi qancha berishdi aka shu? Berib o'tadi ya. Har xil berib o'tadi. 120 mingga to'xtadi deydi tug'anlar. Ya qancha oldi aka shu uy? Sotiladi, sotiladi. Qancha sotiladi? 85 ming kam bor. Bolasi urg'achi? Bolasi erkak. Qancha sut beradi aka? Suti 7-8 litr. 7-8. Kami. Qancha so'rashdi aka? 71 ming so'rashdi. 71 ga berilmadi. Berilmadi. Choldira topib. Ha, mol aka. Yaxshi. Yaxshi aka. Bozoringiz bersin aka. Xo'p, rahmat. Aka tug'anlar, Uchqo'rg'on mol bozori. Videoni ostida laykni bosib qo'yinglar. Qanchada o'tasiz aka? Ha? 100 deyapmiz. 100? 100. Yaqin bo'z. Ha, yaqin. Yaqin bo'z. 100 ming deyapmiz. Qancha berishdi aka? 80. Yaqin bo'z 80. Ha. Bo'z ekan. Bo'zlar. Ya bo'z aka bu? Ha, tug'anmi? Qancha qilishdi aka? Ne bo'ldi? Yig'ilib tushdi qo'y bular. Kameraga tortdi, uyaldi. Yaxshi. Yaxshi. Turib putu chalib. O, bunaqa mol kuchli suvi. Ya qancha ekan? 130 ming. 130 ming deydi. 75 ga berib beribdi to'g'onlari. Aka, jaqin bo'g'iz ekan. Maşallah, maşallah. Hozir 2 minutda chalayin o'zim, ha? Sana ham chalam, o'g'lim ham chalam. Qancha oldi aka shu? 42. 42 500 сом болуптур мынакей. Ака, бул боозбу? Боз, 1 айда туат. 1 айда туат дейт. Майкан боо болду мына жерде. Тотоо эркек экен. 2000 сом. Караңыздар. Жер жарылды. Эм ағарғанда қармадым өзі, ә? Мен кармагандан кийин бул бала кармаган да. Биз болмогон эч болмос. Бирок да Канча болду ака? Мен бере албайм. Мал көрдүк. Туугандар, 78 миңге алынып тур. Үстүнө 1000 сом пайда берди. Мал кылам дейт акам. Боозор билечи, боозор. Бооз куйларды. Бооз бака булар? Эгеси жок азыр. Жокпу? Эгеси келсин, а? Жакшы. Ака. Эгеси жок дейт. Канчада атасыз, ака? 60. 60. Бооз ака бул, а? Кысыр. Кысыр 60. Канча беришти, ака? 50. 50. Так, 50 миң берипти туугандар. Канча берип койду ушуга? 50. 50. Баасы ургач. 50 миң берип атты туугандар. Адам Бербедим мен мынаны. 500 сом. Канча берди? Канча берди сен? 56. Бооз экен, а? Эмил боодубу? 56 миң. 2000ге оңой. Канча? 160 болсо бер аке. 37 кен эме бир 5 сом өтүп. Я бооз бу экен? Бооз. Канча деп атасыз? 60 деп атам. 60. Канчанчы туат эми? 6-7-ни туат. 6-7-ни канча беришти, ака? Ар ким ар кылды деп. Ар кыл берип атат. Алтын ака, канча болду ошол? 45. Боозбу? 45 миң болуптур. Баскы келбейт го булай баскысы. 45 миң болуптур. Мынау канча деп атат, ака? Болуп атат. Канча болду, ака, ошол? Канча деп атасыз, ака? 36,5 деп Карагабы? Бардың. Мына карага 36 500 сом берди. Бересиз, ака?